Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz hamkasblar, shirin daltaklar, bolajonlar. Barchangizni bugungi bahor bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bugungi bahor bayrami tadbirimizni ochib berish uchun bog'chamiz navbatini bog'chamiz direktori Zulfiya Achimovnaga beramiz. Assalomu alaykum aziz ota-onalar, janchi bolajonlar. Mana bugun bog'chamizda yana bayram tadbiri, kirib kelgan Navro'z ayyomi, onajonlar bayrami hamda bahor faslini nishonlash bayrami. Hammamizga bahor fasli xush kelsin. Bahor faslimiz barokatli bo'lsin. Mana shu bahor faslimiz yangi yilimiz bizga quv barokatlar olib kelsin. Mana o'lkamizga bahor fasli kirib kelishi bilan janchi bolajonlarimizni go'zalligini ko'ring, xursandligini ko'ring. Mashaalloh, barchamiz bolajonlarimizga qarsaklar bilan kutib olamiz. Marhamat. Bolajonlar, bayramga tayyormisiz? Chiqishlaringiz bilan, raqs qo'shiqlaringiz bilan mehmonjonlarni xushnud qilishga tayyormisiz? Barakalloh. Bayramimiz ochiq deb e'lon qilamiz. Hammaga xush kayfiyat tilab qolamiz. Marhamat. Biz kutgandik bahor faslini. Qarang, oftob yuzim qizdirdi. Sog'ingandir bahor faslini. Qarang, bahor isi sezildi. Men bahorman gullarim bilan, iliq quyosh nurlarim bilan. Qo'shiq aytib sho'x irmoqlarim, raqsga tushar ko'k yaproqlarim. Men sizlarning yurtingizga mehmon bo'lib keldim bolajonlar. Bahor faslini sog'indingizmi? Barakallah. Xush kelibsan bahoroy. Bugun bizning bog'chamizda bahor bayrami. Bolajonlar bugungi bayramga juda ham ajoyib qo'shiqlar, raqslar tayyorlab kelishgan. Hozir bolajonlar ajoyib qo'shiqlarini namoyish etishadi. Marhamat bolajonlar. Today
so'roqlar, salqin o'rik bodom gulladi. Binafsha labida yerlarda bahor, qushlarning parvozi, ellarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Hozir kichik guruh qizaloqlari ijrosida ajoyib raqs. Hozirgi navbatni o'rta guruh qizaloqlari ijrosida raqsga navbat beramiz. Şablını
qadrdonlar. Navruz sababimiz bugun yig'ilishlik jam-jam. Navruz kuzin bag'ishlab bo'laylik yana o'ktam. Kun oy yillar Navruzni ko'rish nasib aylasin. Mustaqil yurtimizdan baxt qushi arimasin. Assalomu alaykum hurmatli bolajonlar, ustozlar. Mana bugun yurtimizda Navruz bayrami, Navruz sayli bo'lmoqda. Men sizlarni Navruz saylida navruzona kayfiyat, xush kayfiyat tilash uchun uzoq-uzoqlardan keldim. Xush kelibsan Navro'zoy. Sen ham bugungi bayramimizda mehmon bo'l. Endi tayyorlov guruhi bolajonlar ijrosida yana milliy urf-odatlarimizdan bo'lgan kim oladi yo? Sahna ko'rishiga beramiz.
Assalomu alaykum bolajonlar. Rahmat bolajonlar. Bugun sizlarning bog'changizda qanday bayram bo'lyapti? Juda yaxshi. Demak, sizlarni Navro'z bayrami bilan, bahor bayrami bilan tabriklayman. Sizlar bugun bizga qanday tomoshalar, qanday raqslar qo'yasizlar? Zo'r raqslar tayyorlab kelganmisizlar? Qani undan tomosha qilishga? Qani marhamat bolajonlar. Bolajonlar, mening do'stimni ko'rmadilaringizmi? Kelinglar bolajonlar, birgalashib meni do'stimni chaqiraylik. Qo'llarimiz qarsak. Qo'llarimiz qarsak. O'tirgan joyimizda oyog'imiz yurqir. Nega quloqsiz bo'lasan? Bolajonlarga salom ber. Bolajonlarga salom ber. Yo'q.
bolalarga birgalashib salomlash. Salom. Yo'q. Assalomu alaykum bolajonlar. Bolajonlarimiz ajoyib raqslar, qo'shiqlar tayyorlab kelishgan. Siz ham o'tirib bolajonlarning raqslarini, qo'shiqlarini tomosha qiling. Marhamat, hozir navbatni Я вам музыку сыграю, здесь им нравится мне на востоке, что за ней Сюда пройдите, на востоке, что за жизнь без черный, что за жизнь без черный. Endi navbatni ikkinchi tayyorlov salohlar ijrosida raqsga beramiz. Marhamat, salohlar. Thank you.
belim ağrısa shunaqa agar o'zim shunaqa yuraman o'zimni juda yaxshi ko'raman sanda emasman qo'llarini maqsadini yaxshi bilaman voy mana nima deyapti insanlar qo'yapti bo'ldi balanddan kelmasda gapi yoqmayapti voy mana nima deyapti insanlar qo'yapti menga balanddan kelma shashma gapi yoqmayapti Oyuncak elmasga yuragim sevolmaydi har inson Hujjatlarimni yozib ol, quloqlaringga quyib ol Yoqmasa agar gaplarim, yoqdi mayli yaxshi qol voy mana nima deyapti insanlar qo'yapti bo'ldi balanddan kelmasda gapi yoqmayapti voy mana nima deyapti insanlar qo'yapti menga balanddan kelma shashma gapi yoqmayapti Endi yana navbatni ajoyib raqsga beramiz. Ikkinchi katta guruh bolajonlar ijrosida Andijon polkasi. Marhamat. Ha? Amallar. Qarsak. O'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozirgi so'zni yana tashkilotimiz direktori Zulfiya Chirumliga beramiz. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin aziz bolajonlar, hurmatli ota-onalar. Bayramimiz tez tugadimi yoki bayramimiz juda qiziqarli o'tdimi? To'g'ri, qiziqarli, xursandchilik vaqtlarimiz tez o'tadi. Hamisha mana shunday kunlarimiz, oylarimiz, yillarimiz xursandchiliklarga boy bo'lsin. Kirib kelgan bahor ayyomi barcha bolajonlarga, yurtimizga muborak bo'lsin. Mana shunday bahor kayfiyati, bayram kayfiyati hech ham bolajonlarimizni tark etmasin. Bolajonlar, bizlarda yig'loqlar bormi? Bizlarda aroq qiladigan, bir-biriga ozor beradigan bolajonlar bormi? To'g'ri, bahor bayrami, Navro'z bayrami bu asrlik, mehr, muhabbat, bir-biriga mehr ulashish bayrami, bir-biriga g'amxo'rlik qilish bayrami. To'g'rimi bolajonlar? Demak bolajonlar doim bir
bir-biriga mehrlashib, bir-birlarini avaylab, hurmat qilib, yil mobaynida bir-birimizni qo'llab, quvvatlab yuramiz. Ana bolajonlarimiz bizga so'z berishdi. Bugungi tadbirda ishtirok etuvchi hurmatli bizning ustozimiz Tatyana Dmitriyevnaga cheksiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammamiz turamiz bolajonlar. Katta bog'chapar Dmitriyevnaga tabriklaymiz. Rahmat. Спасибо. Mana shunday katta tadbirlarni tashkil qilishga albatta o'zimiz yoshlarni inobatga olmasdan, sog'liklarini ham ayamasdan doim shunday katta tadbirlarimizda bosh-qosh bo'ladilar. Biz Dmitriyevnaga avvalambor sog'lik tilaymiz. Самое вам желаем здоровья всем вместе похлопали. Birgalikda sog'lik tilaymiz ustozlarimizga. Qo'yinglar mana bog'chamizni direktor o'rinbosari metodistimiz Husniya bog'chapamiz. Qolaversa mana katta tarbiyachimiz Nargiza Hamidovnaga yana qarsaklarimiz. Tadbirimizni tashkil etish, ssenariylar bilan ishlash, sahnalarimizni betaklariga albatta o'zlarini beminnat vaqtlarini ayamasdan, mehrlarini ayamasdan bolajonlarimizni xursandchiliklari uchun harakat qilishdi. Albatta bolajonlarimizni chiqishlarini video rasmlarda qolgan ota-onalarimiz ham tomosha qilib, o'zlarini baholarini berishadi degan umiddamiz. Bayram yurtimizga yarashadi. Tinch yurtga bayramlar yarashadi. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Yanagi Navro'z ayyomini ham mana shunday ko'tarinki kayfiyatlar bilan nishonlash hammamizga nasib ko'za aylasin. Xush kelibsiz. Rahmat bolajonlar. Endi navbat ommaviy raqsga, so'ng mana boshlovchimiz davom ettiradilar. Marhamat. Söz berganlaringiz uchun rahmat bolajonlar. Rahmat sizga kattakon rahmat. Charchamang ilohim vaqtimizga sog'-salomat bo'lib yuring. Endi bolajonlarni ommaviy raqsga taklif qilamiz. Yetadi bo'ldi gapirma, men seni tanimayman.